6 aprel oqshomida Rimda olovli Olimpico stadionida super o'yin bo'lib o'tdi. Unda azaliy ikki raqib Roma va Yuventus kuch sinashdi. So'nggi paytlarda Romaning qahramoniga aylanib borayotgan Eldor Shomurodov bu safar ham Rimni larzaga keltirdi. Asosiy tarkibda maydonga tushmadi, biroq ikkinchi taymda Ranieri o'zining dahshatli quroli pressing va to'p uchun kurashlarda kuchli o'yin ko'rsatayotgan Shomurodovni maydonga tashladi. Bu qaror tezda o'zini oqladi. Oradan 3 daqiqa o'tib, burchak to'pidan keyin yuzaga kelgan xavfli vaziyatda gol urib, hisobni tenglashtirdi. Minglagan muxlislar Olimpico stadionida Shomurodov deya hayqirib, o'zbekistonlik gladiatorni olqishladi. Numero 14, Tardo! O'yindan so'ng Shomurodov DAZN telekanaliga intervyu berdi. Maydonga tushishdan oldin Ranieri menga Artyomga ko'proq yordam berishim kerakligini aytdi. Ikkinchi bo'lim yaxshi boshlandi, afsuski g'alaba qila olmadik. Potevamo fare anche secondo gol. Biz yana bir gol urishimiz mumkin edi, ammo Yuventusga qarshi bir ochko ham yomon emas. Men xursandman, agar ikkita gol urganimda yanada yaxshiroq bo'lardi. Lazio bilan derbiga yaxshi tayyorgarlik ko'rishimiz va muxlislarni xursand qilish uchun oldin qilgan ishlarimizni yana qaytarishimiz kerak, dedi Eldor Shomurodov. Possiamo fare e dare tutto e vediamo fino alla fine come che succede. Quvonarlisi shundaki, Roma hujumchisi Eldor Shomurodov o'yinning eng yaxshi futbolchisi sovrinini ham qabul qilib oldi. Uchrashuvdan keyin Claudio Ranieri o'z fikr mulohazalarini bildirar ekan, o'yin qahramoni va Roma xaloskoriga aylangan Eldor Shomurodov haqida ham so'zlab o'tdi. Artyom Dovbik va Eldor Shomurodovni ilk daqiqalardan birga o'ynatish haqida doimo o'ylab yuraman, lekin har tomonlama puxta o'ylab keyin amalga oshiriladigan ish. Ularni birga o'ynatsam, Dovbikning ayrim vazifalarini Eldorga olib berishimga to'g'ri keladi. Shomurodov boshlang'ich tarkibda o'ynashga loyiq futbolchi. Biroq har ikki hujumchini birdaniga maydonga tushirsam, keyinchalik bu pozitsiyani kuchaytirish uchun boshqa forvard qolmaydi. Tarkibimizda hozir ularning o'rnini bosishga qodir boshqa markaziy hujumchi yo'q. Men ikkita hujumchi bilan o'ynashni istayman, lekin o'yin davomida birortasi charchab qolsa yoki jismoniy muammolar paydo bo'lsa, ularning o'rniga kimni maydonga tushiraman? Mana shuning uchun ham hozirgacha asosan faqat bir markaziy hujumchini maydonga tushiryapman. Lekin shunga qaramay hech qachon faqat shunday bo'ladi deb bo'lmaydi. Bir qarorga kelishdan avval men kamida ikki karra o'ylab ish ko'raman. Chunki Dovbik ham, Shomurodov ham jamoa uchun borini berishini yaxshi bilaman. Eldorni zaxiradan o'yinga qo'shib, Dovbikka bo'layotgan bosimni kamaytirishga urinaman. Shomurodov esa har doim boshlang'ich tarkibda o'ynashga loyiq futbolchi. U zaxiradan maydonga tushganida ham o'z ishini yuqori darajada uddalaydi. Boshlang'ich tarkibga kirmagan yigitlarning maydonga tushib, jamoaga katta yordam berishga intilayotganini ko'rish meni to'liq qoniqtiradi. Ularning yordami har qanday murabbiy uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi, deya yozadi Sports.uz nashri.